Hop. Yazamız bu mazam. Güman almışlar. Ne yapacağını ne yapacağını ne mesleği miyim bunu? Rusçası. Eğer Rusça kim gözü kere bulanıyor olsa. Demek ki güman almışlar. Hop. Demek güman almışlar ne degen savolga avval yengil cevap berib olamiz. Güman almışlar. Shunday almışlar ki ular otning aniq miqdorini aytmaydi-da. Ashinga yaqinlashtirib qo'yadi. Ha? Masalan, bir nechta, bir qancha biroz. Güman almışlar iki xil bo'ladi. Ha? Sam va eni. İkovini ham tarjimasi qanaqa? Bir xil. Bir nechta, bir qancha va biroz deb turib nima qilinadi? Tarjima qilinadi. Ha? Qarang, bir nechta desam aniq miqdor bormi? Yo'q, ha, taxmin. Ha, masalan, I have some books. Menda bir nechta kitob bor. Kitobning kolleksiyasi nechta? Son. 10 tami, 20 tami, 30 tami, 40 tami? Yo'q. Nima bu endi? Gumon, to'g'rimi? Pal vapros deydi, so'roq ostida. Nechtaligini bilmaymiz. Demak, sam bilan eni nima ekan? Gumon olmoqchilar ekan. Ular nima qilar ekan? Otning aniq miqdorini aytmaydi ekanda, shunga yaqinlashtirar ekan yoki shunga ishora qilar ekan. Tushunyapsizmi? Hop, endi savol paydo bo'ladi, domla. Ikkovini ham tarjimasi bir xil bo'lsa, sam bilan eniydi. Nima farqi bor? Ikkovini bittasini ishlatsa bo'lmaydimi? Nimaga ikki xil deydigan bo'lsangiz, farqi bor. Bittasi, ya'ni sam har doim pozitiv gaplarda ishlatilardi. Qanaqa gaplarda ishlatilar ekan? Pozitiv, ya'ni darak gaplarda ishlatiladi. Endi anychi eni juda ko'p holatlarda faqat negatif, ya'ni negatif yoki so'roq gaplarda ishlatiladi, to'g'rimi? Demak, inkor yoki so'roq gaplarda ishlatiladi. Masalan, I have some books. Menda bir nechta kitoblar bor. Menda bir qancha kitoblar bor? Menda biroz kitoblar bor. Endi so'roq shaklida qiladigan bo'lsak-chi, have I any books? Menda birorta kitob bormi? So'roq shaklida. Inkor shakli qanday bo'ladi? I have not any books bo'ladi. Sam emas, bolajonlar. Any. Not borligi uchun har doim nimani ishlatamiz ekan? Any ni ishlatamiz ekan. Endi yana savol paydo bo'lishi mumkin. Agar aqlli odam bo'ladigan bo'lsangiz, domla. Ha, any ni pozitiv gapda ishlatsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Nima? Ha. Agar any, masalan, you can buy any of them. Ya'ni any gumon olmoqchi pozitiv gapda yoki darak gapda keladigan bo'lsa, har qanday yoki biz qo'pol qilayotganda nima ekan? Любой degan ma'noni berar ekan. Qarang, you can buy any of them nima degan? Xohlaganingni sotib olishing mumkin degan. Tushunyapsizmi? Masalan, Firdavs qani bugunchi o'ta? Kelmadi-ku? Bo'pti. Siz ham yozamiz bo'lmasa. Atingiz nima edi? A? Shohjahon. Shoh deb qo'yaylik. Ken Mary. A? Any girl. Nima degani endi bu? Любой qizga uylansa bo'laveradi degan. Tushunyapsizmi? Har qanaqasiga. U yosh katta bo'ladimi, yosh kichkina bo'ladimi? A? Ketib yuborgan bo'ladimi, urib bo'ladimi? Любойga uylanib qo'ysa bo'laveradi. Demak, sam bilan eningni tarjimasi bir xil, bir nechta, bir qancha, biroz ekan. Sam juda ko'p holatlarda pozitiv gaplar ishlatilar ekan, 100%. Any degani negativ va so'roq gaplar ishlatilar ekan. Lekin pozitiv gapda kelib qolsa ham bo'lar ekan. Unda qanaqa ma'no berar ekan? Любой degan ma'noni berar ekan. Tushunyapsizmi? Yaxshi. Endi sizlar bilan o qizil morfini o'tganimizda sam va any, no va every bilan boshlanuvchi ko'pgina gumon almashlarini ko'rib chiqdik, to'g'rimi? Masalan, somebody, someone, something, somewhere, endi ketdi. Anybody, anyone, anything, anywhere deb ko'rib chiqdik. Endi qarang bolajonlar, bularni qaysi holatlarda ishlatamiz deydigan bo'lsa, orqasidagi so'z ahamiyatsiz. Sam bilan boshlandimi? Pozitiv gaplarda ishlatiladi. Any bilan boshlandimi? Negativ yoki so'roq gaplarda ishlatiladi. Agar yana pozitiv gapda ishlatib qo'yadigan bo'lsangiz, любой degani joy bo'ladi. Tushundingizmi? Masalan, anybody can come. Любой odam kelishi mumkin. Ha? Anything will be bought. Любой narsa sotib olinishi mumkin. Tushunarlik.
Demek nimaga qarab ajratamiz ekan orqasidagi so'zigami? Birinchisiga, ya'ni san bilan eni bilan boshlansa, ashinga qarab turib ajratib boraveramiz ekan. Savollar bu bo'yicha. Yo'q-a? Yaxshi. Endi yozamiz miqdor olmoshlari. Men sevadigan mavzu. Количественное местоимение bo'ladi. Количественное местоимение. O'chirib boraver-a. Tepasidagi qolib tursin, mayli. Bu yaxshi ko'rinmaydi. Yaxshi ko'rinish uchun qoradan foydalanamiz. Miqdor almoshlar. Yozamiz. Miqdor almoshlari. Miqdor almoshlari otning aniq miqdorini belgilamaydi. Miqdor almoshlari otning aniq miqdorini belgilamaydi. Ammo unga ishora qiladi. Endi qarab turing. Miqdor almoshlari ingliz tilida nechta ekan? 6 dona ekan. Ey, hali ham yozyapsizlar? Bo'ldi endi. 82 soat bo'ldi. Ishora qila. Demak, miqdor almoshlari ingliz tilida bor yo'g'i 6 dona ekan. Endi qarab turing bolajonlar. Miqdor almoshlari much many, little few, a little a few. Dostga qaraymiz. Ey, yozmay tur. Olan, maç bilen many degani bolajonlar o'zbek tiliga ko'p deb tarjima qilinadi. Rus tilida mnogo bo'ladi. Endi qarab turing. Biz любой narsani ko'p deb yuboramiz, to'g'rimi? Ko'zimizga ko'ringanki narsa ko'p. Puli ko'p ekan, guli ko'p ekan, chachi ko'p ekan, qoshi ko'p ekan, shakari ko'payib ketibdi, yog'i ko'payib ketibdi, benzini ko'p ekan. Ha? Hamma narsa, kitoblari ko'p ekan, bu changni ko'pligini qara. Nimani ko'rsak ko'p deymiz, to'g'rimi? U sanalsa sanalmasa. Lekin ingilizlar nima qilgan? Otlarni ikkita otga bo'lib olgan. Sanaladigan otlar countable nouns, sanalmaydigan otlar uncountable nouns. Ular nima qiladi? Otlarni ikkiga bo'lib ayirib tashab turib, senlarni alohida ko'p deymiz, mayoq qo'yish, senlarni alohida ko'p deymiz, mayoq qo'yish debdi. Nima qilgan? Ajratib olgan. Demak, much degani bolajonlar ko'p degani sanalmaydigan otlar uchun. Nima ekan? Sanalmaydigan otlar uchun, bu sanalmaydigan otlar qaysilar edi? Water, salt, sugar, air, boshqatdi. Money, bread, va hokazo, va hokazo. Sanalmadimi? Demak, uni ko'p deyish uchun nima ishlatamiz ekan? Much ishlatamiz ekan. Meni nima balo unda deydigan bo'lsa, buni ham ma'nosi ko'p. Lekin u nima bilan? Sanaladigan otlar bilan ishlatiladi. Sanaladigan ot. Tushunyapsizmi? Demak, qalam, ruchka, xona, bola, parta, doska, va hokazo, va hokazo. Luboy sanaladigan otni ko'p demoqchi bo'lsak, u bilan nima ishlatamiz ekan? Many ishlatamiz ekan. Endi little bilan few nima degani? Oz degan. Ikkovini ham ma'nosi oz degan. Ya'ni bularni yana ikkiga bo'lib olamiz ekan. Birinchisi little, yana sanalmaydigan otlar. Sanalmaydigan ot. Sanalmaydigan otlarni nima dedik? Hozir misol aytdik. Salt, sugar, oil, water, paper, va hokazo, va hokazo. Bular hammasi sanalmaydigan ot. Ularni oz deyish uchun nima ishlatamiz ekan? Little ishlatamiz ekan. Qo'chqa. Hop, few nima degani? Bu ham oz degani. U nimaga ishlatilar ekan? Sanaladigan ot uchun ishlatilar ekan, ha? Demak, yana ash aytganimizdek, xona, doska, parta, odam, qiz, o'g'il va hokazo, va hokazolarga oz. Endi o'zbeklar. Bizchi. Oz deyish uchun shuna qilib ikkiga bo'lamizmi? Luboy narsani oz deb o'raveramiz. Voy, ona qizni qarab, qoshi oz ekan. Chachi oz ekan. Puli oz ekan, ha? Puli kam ekan. O'quvchilari kam ekan, xonalari kam ekan, shakari kam bo'lib qopti. Ha? Yog'ini kam qo'yib qo'yibsan. Hamma yo'qda nima deyamiz ekan biz? Oz yoki kam deyamiz ekan. Lekin inglizlar nima qilar ekan? Sanaladigan otlarni alohida, sanalmaydigan otlarni alohida qilib olib, bittasiga alohida little deydi ekan. Demak, u sanalmaydi. Bittasiga alohida few deydi ekan. Ular nima? Sanaladi. Xo'p. Endi a little bilan a few haqida.
Durdona mı diz? Ne mi degen? Bilmem. Siz çi? Çikine. Tek oturup duramız. Kız. Sıp oturup duramız. Ya ulan. Başka çara. Siz çi? Vakt. Burhanıdın ne iştelik? Az? Lekin yeterli. Hop, demek a little bilan fu bo'lajonlar xuddi mana shu funksiyasini bajaradi. Kam. Lekin yeterli degan ma'nosi bor. Lekin bo'lib qoldim. Lekin yeterli. Qanday bo'lishi mumkin u? Hozir tushuntirib beraman. Little sanalmaydigan otlarga, fu sanalmaydigan otlar. Tasavvur qiling, Durdona siz uyingizga ketib olishingiz uchun 3000 so'm yo'l kerak yetadi. Ha? I have a little money deysiz. Chunki 3000 so'm hozir ko'p pul emas, to'g'rimi? Qoqib cho'ntagingizni kavlab chiqarsiz, orqa cho'ntagidan 1000 so'm, mayadan 1000 so'm, mayadan 1000 so'm chiqdim, deb qarasam 3000 so'm buklanib ketgan pullar ekan. Yaxshi uyimga yetib oladigan pulim bor ekan deysiz. 3000 so'm pul ko'p pulmi? Kam. Lekin nima qiladi? Yetadi. Nimaga yetadi? Uyiga yetib olganiga yetadi. Ha? Qarang endi. FU. Bu ham kam, lekin yetarli. Qanday bo'ladi? Eng kichkina tortni doim aytamiz, nechta? 6 tuxumdan qilamiz deymiz. Bunda xaladeningizni ochsangiz 6 dona tuxum turibdi. 6 tuxum ko'pmi? Ko'p emas, 30 talik bunda kletkasini terib qo'ysiz 30 ta 6 donasi. Lekin nima qiladi u? Yetadi. Nimaga yetadi? Bitta tort yasab o'rgani yetadi. Yo bo'lmasa 2 dona tuxum bor deylik, ha? I have a few eggs. Menda bir nechta yoki ozgina nima bor? Tuxum bor. Uni olib nima qilib o'rolasiz? Qo'g'irib yesiz bitta odam to'yishi mumkin ikkita tuxumga. To'g'rimi? Kam o'zasi ikkita tuxum. Lekin nima? Bitta odam uchun yetarli. Demak, agar u narsa sanalmaydigan bo'lsa, a little, kam lekin yetarli. Sanaladigan bo'lsa, few, kam lekin yetarli. Tushunyapsizmi? Demak, birorta ish harakat qilish uchun yoki biror narsani amalga oshirish uchun yetadi. Lekin o'zi asli nima? Kam. Tushunarlimi? Hozir olamiz. Mana o'chirib qo'yib turaylik-a.